Asaka Bank aksiyadorlik jamiyati bosh ofisida O'zbekiston Respublikasi bosh qomusi konstitutsiyaga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha tayyorlangan qonun loyihasi muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazildi. Unda inson qadri uchun g'oyasi hamda hozirgi olib borilayotgan islohotlarning bosh tamoyili bo'lgan inson jamiyat davlat yondashuvi haqida so'z bordi. Ma'lumki, 25 iyundan 5 iyulga qadar O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi umumxalq muhokamasiga qo'yildi. Shu munosabat bilan tadbirga taklif etilgan ekspertlar, bank rahbariyati va xodimlarning ochiq muloqoti tashkil qilindi. Yig'ilish davomida insonning sha'ni, qadri, huquq va erkinliklari, iqtisodiy, ijtimoiy, oila, mehnat munosabatlari, ta'lim va tibbiyot kabi yo'nalishlarda taklif etilayotgan o'zgartirishlar atroflicha tahlil qilindi. Shuningdek, tadbir doirasida konstitutsiyaviy qonun loyihasi yuzasidan ishtirokchilar o'z fikr mulohazalarini bildirishdi. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi O'zbekiston Respublikasi referendumiga qo'yiladi.